Kimning diniy ma'ruzalarini eshitgan yigit 5 yilga qamalgan? Navoiy viloyatining Nurota tumanida bo'lganimda, Oysha opa degan bir onaizorning g'amlariga sherik bo'lgandim. Ochig'i, Oysha Ahadovaning oqlarini keng jamoatchilikka yetkazsammikin, yo'qmikin deb ko'p o'yladim. Va oxiri xalq mamlakatda qanday voqeliklar kechayotganidan albatta xabardor bo'lishlari kerak degan to'xtamga keldim. Xullas, Oysha opaning 1984-yilda tug'ilgan o'g'li Husin Rajabov 2017-yilning 10-noyabr kuni O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 244-bir moddasi 3-qismiga bandi bilan 5 yillik muddatga qamoq jazosiga hukm qilingan. Husin nega qamalib qolganini bilasizmi? Bilmaysiz. Sababini bilsangiz men kabi hayratga tushishingiz aniq. Mani o'g'lim Nizomiyda o'qib yurgan paytida Xayrullo Hamidov diskini magazinda savdo do'konida sotib olgan o'shani. O'shani kelinim SMBga yozgan arizasiga qo'shib aytgan. U vaqtida shuni taqiqlanmagan bo'lgan o'sha paytda. Ma'ruzalar taqiqlanmagan bo'lgan. Nima deb yozib bergan aynan? Nima deysiz? Aynan nima deb yozib bergan xavfsizlik xizmatiga keliningiz? SMBga arizasiga yozgan. Men 238-modda bilan ogohlantirildim. Mening erim bir vaqtlar Xayrullo Hamidovning oyatlarini eshitib turardi. Shu uchun yuqoridagilarni inobatga olib, xo'jayinimga qonun doirasida jazo berishlaringizni iltimos qilib so'rayman deb yozgan. Lekin o'zi aytar ekan-ku, meni majburlab yozdirdi SMBga ariza deb yozdirdi. Kim yozdiradi majburlab? Tergovchi yozdirgan deb aytar ekan o'zicha, uni bilmadim endi, o'zicha aytar ekan. Endi afsus nadomati ichida. Shu uchun o'g'lingiz uchun qancha yil oldi, qancha qamoq jazosi oldi? 5 yil qamoq jazosi oldi. Xayrullo Hamidovni Nizomiyda o'qib yurgan paytida 2003-yil savdo do'konida o'g'lim sotib olgan. 2003-yil. Unda taqiqlanmagan bo'lgan bu ma'ruzalar. Taqiqlanganda nimada savdoda bo'lmas edi-ku, savdo do'konida, Toshkentda sotib olgan. Uni ana shu bahonasi bilan shu faqat boshqa umuman nimasi, buni sheriklari ham yo'q, jo'rasi ham yo'q, hech kim yo'q. Bitta arizadan tergovchi foydalandi. Kelinimning arizasidan tergovchi foydalandi. Ana xolos. Nurotalik bir yigitcha 2017-yilning noyabr oyida Xayrullo Hamidovning diniy ma'ruzalari jamlangan diskni sotib olgani va eshitgani uchun 5 yilga qamoq jazosiga hukm qilingan. Qiziq. Husinni 5 yilga qamayotgan Nurotalik sud huquq idoralari xodimlari bu paytga kelib, aniqrog'i 2015-yilning fevral oyida Xayrullo Hamidov qamoqdan ozod etilganidan, 2017-yilga kelib esa mamlakat prezidenti Mirziyoyevning tashabbusi bilan qora ro'yxatdan chiqarilganligidan. Ayni damda esa Xayrullo Hamidov O'zbekiston Milliy telekompaniyasida faoliyat olib borayotganidan xabarlari bormikan? Militsiya, prokuratura, sud idoralari xodimlari uzoq viloyat tumanlarida yana qandayin nomaqulning nonini yeyotganliklarini bilishingiz, barchangiz bilishlaringiz shart deb hisoblayman. Diniy oqimga qo'shilib ketuvdimi o'g'lingiz? Yo'q. Nima bo'ladi? O'g'lim, kelinim yoshlik qilib, jahl ustidan ajralishga ariza yozgan. Undan foydalangan tergovchi Mehmonov Otabek bolamni nohaq ayblov xulosalarini nohaq qonuniy to'ldirib, bolam nohaq qamalgan. Men hech qachon Mehmonov Otabekdan rozi emasman. Posbonning nomidan, kelinimning nomidan SMBga ariza uyushtirib, bolamni 2 qo'ylab qamoqqa tiqdi. Axir shuni ham farzandi bordir-ku. Hozir aytyapsizki, kelinim yozgani uchun tuhmatdan qamatdi deb. Keliningiz ajrashishga yozgan bo'lsa, ajrashish uchun yozayotganlar son mingta-ku. Ajralish arizasiga alam ustidan bobom katta mulla o'tganlar. Bolam namoz o'qirdi. Hozir ham eson omon yutib bag'rimga kelsin. Albatta chashmamizga borib
namoz o'qiydi. Namoz o'qish uyat emas-ku. Axir bobom mulla aytganlar, u bolamni namozxonligini yozib bergandan keyin buni tergovga o'shirganlar, ajralish arizasini. Bundan foydalangan Mehmonov Otabekning qo'liga yetib borgan. U Esenbega kelinimning nomidan hamda postbonni nomeridan ariza yozgan. Agar ishonmasanglar, mana postbonni nomeriga telefon qilib, shu hozirni o'zi telefon qilib. Kim posbon ism sharif ekan? Pilot Nazarov. U tan oldimi? Uni mana bemalol uni majburlaganlar tergovchilar. Telefon nimaga deganda bola Moskvaga ishlashga boruvdi. Moskvadan kelganda uchastkovoy nimalarni hammani tekshiradi. Bunda postbon tekshirgan. Postbon diniy ma'ruzalar telefonda chiqqan deb postbonga tuhmat bo'lgan. Postbon lekin buni hech qachon tan olmagan. Ishonmasanglar, mana bemalol postbon bilan suhbatlashlaringiz mumkin. Postbonni majburlab, qo'lidan ushlab, qo'l qo'ydirgan. Keyin yirtib tashlaymiz degan. Lekin ertasiga yirtib tashlamay, ana shuni menga javob keldi. Aniqlashsa, pilot Nazarov telefonda diniy ma'ruzalar chiqqanligi aniq bo'lgan ekan deb. Buni tan olmaydi. Postbon o'zi tan olmayapti. Hech qachon uni tan olmaydi. Ishoninglar. Men bolamni nohaq qamalganiga chidolmayman. Bolam nohaq forma kiyib yotibdi. U ona uchun chidash qiyin. Men bolamni hech qachon oqlamayman. Agar bolam haqiqatan ham shunaqa yo'lga kirganda edi, men o'zim o'z qo'lim bilan hech qachon 1 yil bunchalik chopmas edim. 1 yildan beri shuncha chopdim. Lekin o'sha tergovchiga ham jazo bormikan? Tergov paytida 3 marta uyimizga tergov tintuv o'tkazildi 3 marta. Hech narsa chiqmadi. Qancha kitoblar O'zbekiston nashrida chiqqan deb biron narsa. Biz aytdik, nimaga tintuv o'tkazilyapti? Ma'lumot tushgan dedilar. Ma'lumotni kim berganini bilmadik. Keyin men ayblov xulosasini o'zim topib oldim uyda. O'g'lim ham xotinni yashirgan ekan. Ne ko'z bilan yozsam, ko'rsam-ku tepada kelinimni familiyasi turibdi. Mehmonov Otabeklarga davr tekib shunchalik burtirib yozgan. Tintuv bayonnomasida hech narsa chiqmagan deb kim nechta mahallamizdan qo'l qo'yganlar. Tintuv bayonnomasi hammasi toza chiqqan. Hech narsa chiqmasa-da, aybi bo'lmasa-da, tergov paytida, apellyatsiya paytida 2 ta diskni bo'yniga urdi. Ekspertizadan top-toza chiqdi bolam. Ekspertizadan top-toza chiqdi. Hech narsa chiqmadi diskdan. Shunday qildi, yana apellyatsiya o'z kuchiga qoldi. Chiqdilar 15 minutdan keyin yana apellyatsiya o'z kuchiga qoldi. Hech narsa umuman sababsiz bo'lagina qamoqxonada yotibdi. Sababi yo'q. Tintuv biz uyda o'tiruvdik, tintuv tergov paytida avtomatlar kirib keldi. Xo'jayinim reanimatsiyaga tushdilar avtomatlarni ko'rib. Qayerga kirib keldi? Bizani uyimizga. Navoiy viloyatidan tintuv o'tkazamiz deb. Uyni Davruzani oldidan to katta ariq o'tadi, to ariqni oldigacha nechta avtomat shuncha narsalar keldi. Xo'jayinim qotib qolib, ertasiga reanimatsiyaga tushib, infarkt o'tkazdilar. Avtomatlardan qo'rqdik. Nimaga keldi desak, ma'lumot tushgan, tintuv o'tkaziladi. O'sha mana qo'limizda turibdi. Hech kim shuni inobatga olmaydi. Ana shu tintuv paytida ham hamma qog'ozlar top-toza chiqdi, mana qo'limizda turibdi. Tintuv bayonnomasini ham hech narsa chiqmagan. Qayerlarga ko'rsatmadik. Respublika qabulxonasiga 3 martalab bordik. Tintuv bayonnomasini ko'rsatyapmiz. Hech kim inobatga olmaydi. Shu avtomatlarni ko'rib xo'jayinim infarkt o'tkazdilar. Qo'rqib ketibmiz. Davruzadan tortib to uyimizning ichigacha 4-5 ta avtomat bilan uyimiz tintuvdan o'tkazildi. 1 yil chopmagan yerim, bormagan tashkilotim qolmadi. Mehmonov Otabekni yozmagan joyim qolmadi. Ancha hamisha hamma yerdan bir xil javob keladi. Mehmonov Otabekning harakatlarida noqonuniy harakatlar sezilmaydi deb. Uning harakatlarida noqonuniy harakatlar sezilmaydi. Chunki u ayblov xulosasini tuhmatlar bilan qonuniy qilib to'ldirgan. Xuddi qonuniy qilib yozadi demoqchi. Shunday qonuniy qilib to'ldiradi. Bir men emas, Nuraton xalqi. Chashmada turib uni Xudoga soldik. Uni jazosini faqatgina Xudo bersin. Mani bolam oliy ma'lumotli, Nizomiy davlat institutini bitirgan oliy ma'lumotli. Bolam vatanni sevuvchi, jon dildan sevuvchi ajoyib inson edi. Men bolamni tomondan olmoqchi emasman. Mayli bolamni aybi bo'lsa, o'zim 2 qo'llab tuqqan bo'lardim. U hech qachon vatanni sotmaydi. Men Mehmonov Otabekni 2 qo'llab Xudoga soldim. Mehmonov Otabek postbon bilan kelinimning nomidan Esenbega ariza uyushtirgan. Hammasini qonuniy qilib to'ldirgan.
uni qancha ustidan yozsam ham hech kim uni Xudodan bo'lak hech kim uni aybini topolmaydi. Men uni ikki qo'llab Xudoga soldim. O'sha tergovchilarga nimaga jazo yo'q? Yaqinda advokatlarni televideniyada advokatlar nimasi bo'ldi? Advokatlar haqiqatni gapirdilar. Tergov paytida bolamni sudi uchalasi ham yopiq sud bo'lgan. Yopiq sud. Ishoningga yopiq sud. Nima uchun bolamni sudi yopiq sud bo'ladi? Oliy sudi ham yopiq sud bo'ldi, apellyatsiyasi ham. Advokatlardan mingdan ming roziman. Bolalarimizni himoya qildi advokatimiz. Lekin nima qilsin ko'p, advokatlarning kuchi yetmaydi. Hammasini tili bir. Mehmonov Otabekdan men bir umr noroziman. Bolam 1 yil, 5 yil berdi. 1 yil 1 oydan beri men bolamni bir kunini ham hazm qila olmayman. Bilmadim, kelinim ag'oynimiz edi. Momosi bilan bir hovlida yashardik. Ag'oyni mustahkam bo'lsin deb shuni yerda kelin qilganmidik. Bolaginamni bitta arizasi bilan ammo qamadi. 5 yil berdi. 1 yil 1 oy o'tdi. 1 yil 1 oy qarib ona bo'ldim. Hech bir onaning farzandi qamalmasin. Kelinim yanvar 17-yil yanvar oyida ariza yozgan ajralishga. O'shanga bolamni namoz o'qishini yozib bergan. Bolam 17-yil 10-noyabrda qamalyapti. O'g'lim qulon solingan. Tergovni shunchalik uzaytirishiga sabab nima ekan desam, biz nomerdan bir kishi menga telefon qildi. Opajon, tergovchini tilini tushunmagan ekansiz. O'sha uchun tergovni cho'ziltirgan. Oxir bolam jinoyatchi ekan, yanvar oyida qamasin edi. Nima qiladi tergovni uzaytirib, tergovni juda uzaytirdi. Avgust oyida 17-yil avgust oyida men bilan o'g'limni Nuratot tumanidagi mirzaxonaga bizani chaqirib, meni majburlab bir qancha qog'ozlarga qo'l qo'ydirdi. Opajon qo'l qo'ying dedi Mehmonov Otabek. Qo'l qo'ymasangiz hozirni o'zi bolangizni qamatib yuboraman dedi. Men aytdimki, yo'q. Nimaga qo'l qo'yaman? Yo'q, qo'l qo'ying. Men uy qamog'i beraman. Bolangiz bemalol. Bu hafta bolaginam oliy ma'lumotda Navoiyga ishga ketayotgan edi. Meni qo'limdan mahkam ushlab, bolamga menga qo'l qo'ydirdi. Uy qamog'i beramiz. Uy qamog'i nima ekanligini men tushunmadim. Qo'lim sinsin meni. Qo'lginam sinsin meni. Nima deb yozilgan narsaga qo'l qo'ygan ekan? Bilmadim nimaga qo'l qo'ydirdi majburlab. Majburlab qo'l qo'ydirdi. Aldab qo'l qo'ydirgan. Aldab qo'l qo'ydirdi. Bolaginamga kresloni aylanib o'sha tergovchi Suriyaning bo'yniga uraymi dedi. Yo'q dedi bolam. Men unaqa vatanfurush emasman dedi. Hazillashdim debdi-yu. Ayblov xulosasini to'ldirib, hamma narsani qo'shibdi. Meni bolam vatanfurush emas. Men chin ko'nglimdan farzandimga ishonaman. Vatanni kimdir begona nomerdan tergovchini tilini tushunmabsizlar deganda nimani nazarda tutgan ekan? Ha, uni bilmadim. U pul so'ragan dedi bitta biz nomerdan. Nima uchun desam, kallangizga o'ylang. Yanvar oyida keliningiz ariza yozgan bo'lsa, noyabrda kelib bolangiz qamalyapti. Shuncha vaqt tergov cho'zilishi mumkinmi dedi. Bolam qamalgandan keyin menga bir kishi telefon qilib shunday dedi. O'sha kechizin. Lekin men buni barvaqt eshitganimda ham hech qachon bir tanga sariq tanga bermasdim. Nimaga deganda meni bolam nohaq qamoqxonada yotibdi. Meni bolam Xudoni oldida pok bolam. Tepada Xudo, men bolamni oqlamoqchi emasman. Tergovchi kim dedingiz? Mehmonov Otabek. Otabek militsiya tergovchisimi yo prokuratura tergovchisimi? Yo'q, Navoiy viloyat bosh ichki ishlar bosh tergovchisi. Majburlab qo'l qo'ydirdi. Men bolamni bir minutini ham hazm qila olmayman. Ilohim Otabekni ota-onasi tirikdir. Ular ham bizning lazzatimizdan tortsin. Ilohim tortsin. Onaga chidash qiyin. Xo'jayinim 2 ta infarkt o'tkazdilar. Chida olmayaptilar. O'zlari topgan kelin edi. 2 qo'llab bolamni qamatdi deb o'zlarini kechira olmaydilar. 2 ta infarkt o'tkazdilar. O'z kelinlarini arizasiga binoan bolaginam shu arizadan foydalandi tergovchilar. Ishoning, xat Xudo guvoh, bolam vatanfurush emas. Ilohim, men ham egizakman. Bolam ham egizak. O'sha tergovchini Xudoga soldim. U ham bolamni formasini kiysin. Bolaginam o'zi afga tushgan. Kuni kecha davrizani ochib kutib o'tiribmiz. Qachon bag'rimga kelar ekan deb. Prezidentimizga mingdan ming shukr. Umrlari uzoq bo'lsin. Ilohim shunday prezidentdan faxrlanamiz. Bizlar u kishi bilan hamisha faxrlanamiz.
Shuncha qabulxonalar ochganlari uchun mingdan ming shukr qilamiz. Ilohim prezidentimiz umrlari uzoq bo'lsin. Xudoga behisob shukr. Haqiqat ro'yobga chiqdi. Bolaginam yaqinda 8-dekabrga afnoma ro'yxatida familiyasini o'qidim. Qachon bo'lsa tirik bo'lsa bag'rimga yetib kelar. Men bugun 14-fevral kuni Osha opa bilan telefon orqali bog'landim. Xabarlarga ko'ra, O'zbekiston Respublikasi prezidenti tomonidan avf etilgani aytilayotgan Husen Rajabov hali o'z oilasi bag'riga qaytmagan. Nega? Sabab nima? Nahotki o'z farmonining ijrosi ham prezidentning gardanida bo'lsa?